Magazinga ketyapsizmi? Ha? Chiqishingizda non bilan suv olib oling. Bo'pti, onasi, yaxshi o'tir, hozir olib chiqaman. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, yaxshimisiz? Qalaysiz? Sizga bitta iltimosim bor edi. Ha? Nimagadir uyimni sveti yonmayapti yoqsam, shuni to'g'rilab bera olasizmi? Mayli, mayli, yuring. Hozir magazinga chiqib ketyaptim, qarab beraman. Bu tarafda. Keling, kiravering. Keling. Nima bo'ldi o'zi? Shu bilmadim, ishlamayapti. Hozir ko'ramiz. O'zim ham rosa xijolatdaman. Sizni ham ovora qildim a? Yo'q, xijolat, qo'shnimiz-u. Hamma erkaklarim sizdek emas. Yo'q, men ham oddiy odamman. Yo'q, siz boshqachasiz. Qanaqa boshqacha? Boshqacha deganda samimiy, televizordan ko'ra yana ham kelishganroq. Ya, rahmat. Ha, svetingiz ham yondi. Yondi. Yuring, choy damlab beraman. Yo'q, mayli, mayli, ishim bor edi. Ha, mayli. Yaxshi o'tiribsanmi? Nega buncha qolib ketdingiz? Ah, qo'shnini svet o'chib qo'yganiga yordam berdim. Odamlarga yordam berganingiz yaxshi. Lekin ehtiyot bo'ling. Nimadan? Hayotdan.